Salom o'g'lim, bu men, seni dadangman. Hozir 2023-yil 18-oktyabr va sen bu videoni ko'rayotganingda ancha ulg'ayib katta bo'lib qolgan bo'lasan. Men ham ancha qarib qolgan bo'laman. Agarda hayot bo'lsam albatta. Senga shu yoshingacha meni qanday ta'riflab katta qilishgan buni bilmayman, lekin o'g'lim, men sen o'ylaganchalik yomon inson emasman. Shuni ertaga Toshkentga yetkazib yuborgan. Vaqti keldi deb o'ylaysizmi? Keldi. O'sha vaqtlar sen yosh eding. Meni topish tutishim yaxshi bo'lmaganligi sababli onang men bilan ajrashishga sabab topa olmay, menga ikkinchi oilangiz bor ekan, hattoki undan qiz farzandingiz bor ekan deb tuhmat qilib ajrashib ketgan. Aslida esa unday emas edi. Hali hanuzgacha shuning uchun yolg'izman, chunki menga sizlardan boshqa hech kim kerak emas. Agar meni zarracha bo'lsa ham ko'rgin kelayotgan bo'lsa, topgin kelayotgan bo'lsa, video so'ngidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qil va meni albatta topasan. Salom qizim. Bu videoni ko'rayotganingda tushunmadim. Qizim? Onnayni. Yana chichimman-u.